Armaniston bosh vaziri Nikol Pashinyan yonboshiga oilasini olib tarafdorlari bilan Yerevan ko'chalarida nima qilib yuribdi? Mamlakat oliy martabali generallari u va vazirlar mahkamasining iste'fosini talab qilgach, vazirlar ham yoniga qo'shildi. Ayrimlar harbiylarni konstitutsiyaga zid jarayonlarga tortishni istamoqda. Bu davlat to'ntarishiga urinish. Ammo xalq Armanistonda harbiy to'ntarish bo'lishiga yo'l qo'ymaydi. Bosh vazirning iltijolari xalqaro hamjamiyatning ham nazariga tushdi. Barcha tomonlarni bosiqlikka chaqiramiz. Barcha partiyalarga demokratik prinsiplar asosi bo'lmish davlatning qurolli kuchlari ichki siyosatiga aralashmasligi kerakligini eslatamiz. Biroq bosh vazir iste'fosi talabi parlament eshigi tagida ham yangradi. Muxolifat tarafdorlari yuqori martabali generallar aralashuvidan kuch olmoqda. O'tgan yili Ozarbayjon bilan qonli to'qnashuvda mag'lubiyat ustiga bosh vazir bir qo'mondonni ishdan olishi ularni g'azablantirgan. Ushbu mag'lubiyat namoyishchilarni noyabr oyida parlamentni ishg'ol qilishga undadi. Armanistonning Tog'li Qorabog'da 6 hafta davom etgan urushda mag'lubiyatini tan oluvchi Rossiya vositachiligidagi bitim e'lon qilingandan so'nggi lahzalar. Turkiya dastaklagan Ozarbayjon nafaqat anklav atrofidagi yerlarni qaytarib oldi, balki ichkaridagi muhim shaharni ham qo'lga kiritdi. Urushda yutqazdik, 5 ming odam qurbon bo'ldi, 10 mingdan ko'pi yaralandi. Ko'plar hamon bedarak va urush asirlari. Iqtisodimiz ham vayron bo'ldi. Biz Rossiyadan yuz o'girgandik va u buni qabul qila olmadi. Turkiyani ancha xush qarshilayapmiz. Men bunga qarshiman. Ammo Rossiya va Turkiya Armanistonni tinchlikka chaqirmoqda. Bu tür darbe girişimleri to'ntarishga urinishlar mintaqani beqarorlashtirgani uchun ham ularga qarshimiz. Hozircha tinchlikka chaqiriqlar davlat to'ntarishiga olib kelishi mumkin bo'lgan chaqiriqlardan ustunroq ko'rinmoqda.